Sekizinci trek. Ütkür qonsiragan xanjarini beriga osib, oy boltasini ko'targan jallod Qushbegining hukmiga muntazir edi. Qushbegining o'ng tomonida qo'rboshdan tortib shahar ayonlari, qarshisida Otabek, Qutidor, Ziyo shohchi va uning o'g'li Rahmat gunohkorlar va ularning orqasida muhofiz yigitlar. Otabek bilan Qutidorning gunohlari ulug' bo'lganligidan qo'llarida kishan, Ziyo aka bilan Rahmatning qo'llarida bu narsa yo'q edi. Qutidorning yuziga o'lik tusi kirgan, Otabek bo'lsa garangsigan qiyofatda. Ana ular o'zlarini bir muncha tetik tutmoqda edilar. Qushbegi o'zining yozilib qo'yilgan hukmnomasini qo'liga olib, o'qishga hozirlandi. Hamma tip-tinch yerga qaragan edi. Men kim? Marg'ilon hokimi Otaboy Qushbegi. O'z hukmimni Xoqon ibn Xoqon janobi oliy Xudoyorxon ismi shariflaridan eshittiraman. Xudoyor ismini eshitguvchi ayon uning ta'zimi uchun o'rinlardan turib yana o'ltirdilar. E'timodlik bir kishining shahodatiga binoan Toshkanlik Yusufbek hojining o'g'li Otabek bu kunda xonimizga qarshi bosh ko'targan aziz parvonachi va o'z otasining vakolatlari bilan Marg'ilon kelib, bu yerdagi fuqarolarni ham xon janobiga qarshi oyoqlantirmoqchi bo'lgan Otabekning bu harakati ulul amir bo'lgan janobga bog'iylik bo'lib, uni, ya'ni Otabek Yusufbek hoji o'g'lini o'lim jazosi bilan jazolash taqozo etadi. Ikkinchi, Otabekka yo'lda ko'makchi bo'lib yurgan Marg'ilon fuqarosi Mirzakarim Qutidor ham shu jazoga sazovor tutiladir. Ziyo shohchi bilan o'g'li Rahmat bu bog'iylikdan xabardor bo'la turib, vaqtida hukumatga ma'lum qilmaganlari uchun 1 yildan zindon jazosiga mahkum bo'ldilar. Haqsiz jazo. Ziyoga bilan o'g'li zindonga jo'natildilar va Otabek bilan Qutidor jallod qo'liga topshirildilar da shuning ila hukm majlisi tamom bo'ldi. Oradan 10 daqiqa chamasi fursat kechgan edi. Qushbegining ayonga so'zlab o'ltirgan hikoyasini tezroq bitishini kutmakda bo'lgan qo'rboshi nihoyat chidalmay o'rnidan turdi. Dor osig'a borib, hukm ijrosi vaqtida hozir turishimga ijozatlari bo'ladimi? Taqsir. Taqsir. Bir xotin kishi arzim bor deydir. Kirsinmi? Qushbegi qo'rboshiga ruxsat ishorasini berib, pirmatga dedi. Kirsin. O'xshamagan yerda bir xotinning arzga kelishi qo'rboshining ko'ngliga shubha soldi. Majhula xotinning qanday arzi bo'lganligini bilib ketishga tilasa ham, Qushbegidan ruxsat olib qo'ygani uchun mahkamadan chiqishga majbur edi. Qo'rboshi mahkama eshigidan dahlizga chiqar ekan, eskigina paranjiga o'ralgan bir xotin Qushbegi to'g'risiga to'xtab, bukilib ta'zim qildi. Xotinda hayajon va intikish holatlari bor edi. Shuning uchun qo'rboshining boyag'i shubhasi yana kuchaydi. Qushbegining ko'zidan yo'qolib turish maqsadida o'zini eshikning orqasiga olib ketmay to'xtadi. Xotin shoshilib kafshini yechdi-da,
eşik astı da nemanıdır parancı içiden axtarındı. İçkerge kırıp arzingizni sözleyin opa. Xotin içkerge kirdi ve kuşbegi aldığa barıp unga nemanıdır berdi de arkasına kaytıp eşik yanığa gelip turdu. Xotinning berib ketgan narsasi 3-4 bükülengen bir qog'oz edi. Kuşbegi sekin-sekin qog'oz taxtlarini ocha boshladi. Xudo rizosi uchun tezroq, tezroq, yo'qsa ikki gunohsizning qonlariga botarsiz. Xotinning bu so'zidan ayon bir-birlariga qarashdilar. Kuşbegi tez-tez qog'oz taxtlarini ochib bitirdi va yo'g'on qalam bilan yozilgan uzun bir maktubni o'qimoqqa oldi. Maktubni o'qib chiqish uzoqqa cho'zilganlikdan xotin nihoyatda toqatsizlangan edi. Oxirda Kuşbegi maktubning so'ngrog'iga kelib to'xtatdi, chaqirdi. Hurmat. Hurmat. Labay taqsir. Darrov haligi osilish uchun yuborilgan gunohkorlarni orqasidan ot bilan yugur. Dor ostidan bo'lsang ham qaytarib kel. Buyrug'imni qo'rboshiga aytsang unar. Qo'rboshi ham shu yerdalar. Chaqir. Xizmat taqsir. Yaxshi, siz ketmagan ekansiz. Hurmat bilan borib, darhol boyagi gunohkorlarni qaytarib kelingiz. Sabab taqsir? Savog'ini surishtiradigan vaqt emas. Chop dedim, chop. Boshisi. Qo'rboshi qulluq qilib Pirmat bilan chiqdi. Uning keynidan Kuşbegi padar la'nat deb so'kinib ayonlarga qaradi. Endi xotinning hayajoni biroz bosila tushgan edi. Kuşbegi qo'lidagi xatni yana o'qishga tutindi. Ayon shahar bunchalik ishga yaragan Kuşbegining qo'lidagi maktubga va uni keltirguvchi xotinga qarashmoqda edilar. Kuşbegi maktubni ikkinchi martaba o'qib chiqib, xotinga qaradi. O'ltiringiz singlim. Xotin o'ltirmoqchi bo'lgan edi, paranchi ichidan uning atlas ko'ylaklari va nafis oq qo'llari ko'rinib ketdi. Kuşbegi yer ostidan xotinni kuzatdi da, qo'lidagi maktubning orqa o'ngini tekshirib qaradi. Maktub anchagina urungan, qog'ozi shaloqlangan edi. Qutidor bilan Otabekni kimi bo'lasiz singlim? Qutidorning qizi, Otabekning xotini. Buni nega ilgariroq olib kelmadingiz? Kuşbegining bu savolidan Kumushbibi qo'rqunch bir ma'noni angladi. Go'yo ish o'tgan so'ng kelibsan degandek tushungan edi. Shuning uchun u titroq bir ovoz bilan so'radi. Endi yaramaydimi? Yo'q, yo'q qizim. Men nega kecha va o'tgan kunlarda olib kelmadingiz demoqchiman. O'zim ham bu maktubni shu bugun ko'rdim. Maktubni ilgari ko'rmagan edingizmi? Ko'rmagan edim. Maktub qayerda ekan? Uning eski kamzulining cho'ntagida ekan. Siz ham o'qib ko'ring, Ponsat. O'qiganmisiz? O'qiganman. Eringizning hukumatga qarshi harakatini ilgari ham bilardingizmi? Qanaqa harakatini? Masalan, biz otangiz bilan eringizni nima uchun osmoqchi bo'ldik? Haqsiz. Haqsiz, gunohsiz. Bu maktub bilan eringizni o'limdan qutula olishni sizga kim aytdi? O'zim bildim. Bo'lmasa ilgaridan eringizni o'sha harakatini ham bilar ekansiz-da. Yo'q, taqsir. Men onam bilan tosh u kungacha ularning nima gunoh bilan qamalganlarini bilolmay hasratda edik. Faqat bu kun kishilarning og'zidan eshitib bildikki, siz uni Toshkentdan isyon chiqarg'ali kelguvchi deb gunohkor qilar ekansiz. Onam bilan mening baxtimga kutmagan joydan mo'jizadek bu maktub topildi-da, men xizmatingizga yugurdim. Dor yonidan qaytishdilar. Kumushbibi sachrab Pirmatning yuziga qaradi va uzoq tin olib qo'ydi.
şu çağxaça hat okup ulturgan Ponsodboshi maktubdan yaxshi asarlangan edi. Maktubni yonidagiga berar ekan Xushbeyga dedi. Bu xat Toshkentlik Yusufbek to'g'risidagi fikrimizni tamom o'zgartadir taqsir. Uning Azizbek tomonliq bir kishi ekanligi Farg'onaning har bir xos va omma og'zida naql qilinsa ham, ammo hech bir kimsa uning ichiga kirib chiqmagandir. Har kimning ko'nglidagini yolg'iz bir xudodan boshqa kim bilsin? Yov qochsa botir ko'payar qabiladan shu choqqacha lom demay o'ltirgan shahar ayonlari ham masalani anglab so'zga aralasha ketdilar. Xudo haqni nohaq qilmadi. Bechora yosh yigitning haqsizga qoni to'kilmadi. Qutidordek qo'y mijoz bir odamning bunday zo'r ishga aralashganligiga aql ham bovar qilmas edi. Go'yo bu so'zlar kumush bibining o'chgan charog'ini qaytadan yoqarlar. Umid osmonining yo'qolib yashirinib ketgan yulduzlari yana qaytadan o'z o'rinlariga kelib qo'ng'andek bo'lurlar. Uning ko'z o'ngida joy olgan qoraliqlar shu yoqila boshlagan najot shamlari partavi bilan o'z o'zlaridan yo'qolgandek ko'rinarlar edi. Dahliz eshigi ostida bir durkum oyoq tovushlari eshitilib, qo'rboshi ko'rindi. Taqsir. Taqsir. Kelishdilar. Kirsinlarmi? Xushbeyga javob berish o'rniga maktubni olib, ko'rpacha ostiga yashirdi va kumush bibini tanbehladi. Majlisda mening ruxsatimdan boshqa so'zlashingiz Otangiz bilan eringizni o'limlarini tilashingizdir. Tushundingizmi? Kumush qabul ifodasini bergandan so'ng Xushbegi dahlizda qarab turgan qo'rboshiga kirsinlar dedi. Kumush bibi ularni boya yo'l ustida yigitlar orasida ko'rgan bo'lsa ham, biroq dahshat ichida faqat o'rdaga qarab yugura bergan edi. Endi kirsinlar jumlasini eshitgach yuragi ortiqcha shoprinib ketdi. Uning istiqboliga turishni va bo'yniga osilib yig'lashni tilasa-da, qarshidagi olabo'jilar bunga mani edilar. Shu vaqt yigitlar oldida qo'llarida kishan bo'lgani holda Otabek bilan Qutidor kirdilar. Yigitlar, siz chiqingiz. Qo'rboshi Siz kishanlarni yechingiz. O'zining bundan keyingi ko'rguliklarini fojialar vodiysida ko'rgan qo'rboshi boshlab kishan kalidini Qutidor qo'liga soldi. Kalidni burar ekan uning qo'li dir-dir qaltiramoqda edi. Homidning noma'lum bir g'arazi yo'lida qurbon qilinayozgan va bu g'arazda o'zining ham ishtirokining borlig'iga qoyil bo'lgan qo'rboshi ishni bu yangliq akslanishdan sirning ochilganini muqarrar bilib o'zini shu soat jallod qo'liga topshirilishini aniq kutmakda edi. Ming balo bilan Qutidor qo'lini bo'shatib gal Otabekka yetdi. Otabek qo'llarini bo'shatquvchi qo'rboshining bunchalik titrab qaltirashdan o'z raqiblaridan bittasi shu kishi bo'lganini o'yladi. Garchi o'zining najoti hali qorong'u ersa-da, qo'rboshini bir sinab ko'rish uchun hamma kuchini ikki ko'ziga yig'di-da, unga qaradi. Favqulodda dahshat kasb etgan uning ko'zlari qarshisida qo'rboshining gunohkor ko'zlari chiday olmadilar-da, yerga boqdilar. Otabekning bu sinashi o'z fikrining to'g'ri bo'lishi bilan natijalandi. Xushbegining buyrug'i bilan ikki gunohkor tiz bukib o'ltirdilar.
Qo'rboshi ham turbasini yo'qotgan gadoydek Qushbegining chap yoniga, Kumushbibining yuqorisiga borib o'ltirdi. Otabek va Qutidorning ko'zlari Kumushbibiga tushgan bo'lsa ham, o'z qayg'ulari bilan bo'lib unga iltifot qilmaganlar. Hokim mahkamasida paranjilik xotinning nima qilib yurganligidan favqulodalik ham eslarga kelmagan edi. Dor ostidan qaytish sirri, qo'ldan kishanlarni olinish sababi ularni juda shoshirgan, shuning uchun Qushbegining og'ziga qaragan edilar. Qushbegi bo'lsa, negadir uzoq o'ylab o'ltirar, tezda gap ochmasdi. Bu holdan butun majlis ahli qabziyatda 40 quloq bo'lib uning og'ziga tikilgan edilar. Ammo bu holga qo'rboshi joni dildan tarafdor, shu holda bir necha kunlab emas, yillab so'zsiz qolishni tilar edi. Otabek, qo'lga olingan kuningiz menga o'zingiz bilan otangizni qanday kishilar bo'lganingizni, ya'ni maslakingizni so'zlagan edingiz. Ammo biz o'shal so'zlaringizga dalil va isbotsiz ishona olmaymiz. Sizni dor ostidan qaytarib kelishimiz ham o'sha da'vongizga biror isbotingiz bormi yoki quruq bir gapmi deb hukmni ijrosini bir oz fursatga to'xtatishdir. Endi siz o'sha da'vongizni isbot qila olasizmi? O'sha kungi menim so'zlaganlarim otam bilan menim ichki sirlarimiz edi. Albatta bunga guvoh va isbot topish qiyindir. Agarda otam kelib, menim so'zimni quvvatlaganda ham baribir siz o'g'lini qutqazish uchun so'zlaydirdir edingizda, ig'vogarlarning gapiga ishonib o'z hukmingizni qila berardingiz. Demak, o'sha so'zlaringizni isbot qilish uchun hujjatingiz yo'q. Yo'q. Isbot uchun vijdonimdan boshqa shohidim yo'q. Yaqin orada Toshkentdan biror narsa olganmidingiz? Ya'ni nima? Masalan, xat. Oldim. Oldim. Isbotim ham bor. Ayon shahar uning bu holiga chidab tura olmay ko'zlariga yosh oldilar. Odam qo'shsangiz men keltiray guvohimni. Tinchlaningiz, Otabek. Nima olgan edingiz? Maktub. Kimdan? Otamdan. Qachon? Toshkentda isyon boshlanish oldidan. Undan keyinchi? Olmadim. Otangiz o'sha xatida nimalardan bahs qilar edi? Tushunmagan Toshkent xalqini Azizbekning makriga uchganidan, eng oxirida menim shu holga tushmog'imni karomat qabilidan so'zlab, menga bir muncha nasihatlar ham qilgan edi. Otabekning bu so'zidan keyin Ponsatboshi endi bo'lar degandek qilib Qushbeyga qaradi. Qo'rboshi ersa Otabekning ustida hali bunchalik tergashlar borligi uchun o'zini biroz to'xtatib qoldi. Qushbegi ko'rpacha ostidan xatni olib Otabekka ko'rsatdi. Bu qanaqa maktub? Taniysizmi? Taniyman. Ta'rifini sizga so'zlaganim otam maktubi. Taajjub. Buni sizga kim keltirdi, taqsir? Najot farishtasi. Ana u. Sizmi? Kumushmi?
savol javob ila ikki vujudning hamma hasratlari, alamlari bir-birlarga anglashilgan ikki tovushning biri-birisiga kelib qo'shilishdan ikkisiga ham til bilan anglatib bo'lmaslik bir hol yuz bergan edi. Bu senmi qizim? Men, otajon. Kulingiz Hasanalini nega bu kungacha topib bo'lmadi? Qamalgan kunimdan beriga undan xabarim yo'q, taqsir. Bugun 12 kun. Hasanali ota Toshkent ketmishdir. Shundan beri undan darak bo'lmadi. Qulingizdagi maktub bilan ehtimol biz oqlangan chiqarmiz. Hozir biz sizning adolatlik hukmingizdan bir narsani so'raymiz. Ulshuldir kim? Bizning to'g'rimizda yomon maqsad bilan sizga chaqimchilik qilg'uvchi ig'vogar va g'arazgo'lar bu majlisga hozirlansinlar-da. O'zlarining mash'um kashflarini va yo ko'rgan eshitganlarini isbot qilib, bizni qayta boshdan dor ostiga yuborsinlar. Bil aks isbot qila olmasa ekanlar, bizga qazigan chuqurlarga o'zlari yiqitilsinlar. Adolatingizdan bizning talabimiz shul. Talabingiz o'rinlik. Ammo xasmingizni bu majlisga hozirlash uchun vaqtimiz ozdir. Va lekin bu kun uni qo'lga olarmiz va bir sukun beshovingizni bir yerga majlab o'z hukmimizni beramiz. Qizim, sizning bunchalik zakovat va jasoratingizga otangiz bilan eringiz har qancha tashakkur aytsalar va o'zlarini bundan so'nggi umrlarini sizning baxshishingiz deb bilsalar arzir. Men ham sizning bu xizmatingiz evaziga eringiz bilan otangizni hozirdan boshlab ozod qildim. Ammo Otabek ish bir tarafli bo'lguncha o'zini qochmasligi uchun kafil berishga majburdir. Hamma mol va mulki bilan qutidor Otabekka kafil bo'ldi va Qushbegining haqqiga duo qilib uchovlari mahkamadan birgalashib chiqdilar. Yetmish kunlik bir muhosaradan keyin 3000lik sipohni Toshkent qo'rg'onlari ostida qurbon berib, Nur Muhammad Qushbegi quruq qaytishga majbur bo'ldi. Bu 70 kunlik qamal vaqtida Azizbekning sodiq fuqarolari bo'lgan toshkentliklar astahidil unga xizmat qilib, jonbozlik ko'rsatib, nihoyat qipchoqlarni umidsiz Qo'qonga qaytarishga noyil bo'ldilar. Noyil bo'ldilar, ammo o'zlari ham yaxshig'ina bo'lib qoldilar. 70 kunlik bir qamal, 70 kunlik chetdan va eng ozi qishloqlardan munosabatni uzib turish albatta Toshkentni bo'ldirib qo'ygan edi. Bu 70 kunlik bir qamal Toshkentning hali yig'ishtirib kira olmagan donlarini, ekinlarini yov qo'lida qoldirdi. Savdo ishlari butunlay to'xtab, savdogarlar zo'r falokatga uchradilar. Kosib, faqir xalqning holi juda yomon edi.
Nonsiz, donsiz, kimsiz, suvsiz, alohazali qiyossiz, siz bo'lib eng oxirgi chekka yetgandagina qamal balosidan yaltirasin, qaltirasin muzaffariyat bilan qutuldilar. Xalq o'zining bu 70 kun ichida tortgan mashaqqat va azoblarini qipchoqlar ustidan chalg'an g'alabasi bilan bir daraja yuvdi-da, kasbiga, ekin tikiniga urinib ko'rishni o'yladi. To'g'risi, o'ylay ham olmadi. Azizbek bundan keyingi Toshkentning mustaqil hukmdori Azizbek. Qipchoqlarga chalg'an g'alabasi uchun ul terisiga sig'maydir. Ul endi qipchoqlar Toshkentni olib qolsalar degan mudhish xavfdan qutulgan. Ul endi Toshkent va atrofining xoni, xoqoni. Endi duhoba va atlaslar ustagina o'ltirmoqqa qanoatlanmay, o'z shaniga, o'z qudratiga muvofiq tojlar, taxtlar yasamoqchi. O'zining eski mahramiga ko'ngli to'lmay, boshqa bir o'yinchi, ashuvlachi, husndor bir mahram topmoqchi va o'zining bu mashhur mahrami bilan yer yuziga, Turkiston va Buxoroga dong shohrat chiqarmoqchi. Azizbek endi juda xotirjam edi. Qipchoqlarning qaytadan Toshkent ustiga kelishlarini ehtimol ham tutmas edi. Chunki o'zining qipchoqlarga bergan zarbasini ularga 100 yilsiz o'ng'alish bermas deb bilar edi. Hamma ish joyida, lekin bir narsagina ko'nglining nichka, ingichka yerini jarohatlaydi. Azizbek ko'ziga hozir yorug' dunyo qorong'u, bu qorong'uliq ichida boyag'i shirin xayollar, ishlatiladigan toj taxtlar va boshqalar ko'rinmay qoladirlar. 70 kunlik qipchoq urushi ming turlik yo'llar bilan yig'ilgan xazinani barbod bergan, xazina qipchoqlar ustidan g'alaba va istiqlol masliklari yo'lda qurg'an fuqaroning jon otib qipchoqlarni qirib yo'yganlari uchun inomlarga, ehsonlarga va oziq-ovqatlarga qurbon qilingan. Mana shu edi Azizbekning ko'z o'nglarini qorong'ulatadirgan jarohat. Bu ishning kengashiga emas, berilgan qarorni amalga oshirib berishlik uchun Yusufbek hojiga yigit yuborib, hozir uni to'rt ko'z bilan kutib o'ltirur edi. Nihoyat yarim soatlik bir kutishdan so'ng Yusufbek hoji eshik ostidan ko'rindi. Azizbek odatiy qarshilash yoniga bir navozish ham ilova qilib, hojiga yuqoridan joy ko'rsatdi. Bu favqulodda navozish sababini o'ylamoqqa hojining vaqti yo'q. Chunki o'zining qayg'usi o'ylashqa, fikrlashga yetarlikdir. Ko'zining oqi qorosi bo'lgan Otabekning holi nima kechdi? Qorong'u zindonlarda, rutubatlik, zax yer ostilarida ochliqdan, tashnalikdan, sovuqlikdan aziz ko'kragini yerga berib jon berdimikin? Zolim beklar, qonxo'r hokimlar, rahmsiz jallodlar, mash'um dorlar va qo'rqoq xalqlar orasida keksa otasini, mushtipar onasini ko'rolmay dunyodan ketdimikin? Mana shunday ming turlik vasvasalar ichida qarshidagi Azizbekni ham unutmoqda edi. Azizbek bo'lsa, javohir qadalgan tojlar, oltin taxtlar, nozanin parivashlar, dongdor mahramlar haqidagina o'ylar edi. Hoji, menim sizni o'rdaga chaqirganim sababini albatta bilmagan dursiz. Taqsir. Chaqirishingiz albatta fuqaroning tinchligi, rayonning rohati, hukumatning barqaror turmoq uchundir. Hojining bu so'zi Azizbekni yashindek urdi.
Uning ko'z o'nglari qorong'ilanib, haliga shirin xayollar tag'a qorong'ulikda yashirindilar. Ul ortiqcha o'ng'aysizlandi va tilar tilamas shundoq 70 kunlik qamal bilan xazinamiz juda g'ariblandi. Hatto shu keyingi kunlarda sipohlarning oziqi uchun ham qiynalib qoldik. Mana shu to'g'rilarda sizni kengashga chaqirgan dedim. Ma'qul taqsir. Men bu to'g'rida bir qarorga ham kelib qo'ydim. Qarorlari muborak bo'lg'ay. Qarorim shundan iborat turkim. Ertadan boshlab yurtga 32 tangadan soliq sochasiz. Yusufbek hoji yurt besaran jonlig'i va o'g'il qayg'usi bilan asabiylashgan edi. Azizbekning bu ablahona qaroriga qarshi qizishdi. Azizbekning bu zolimona buyrug'iga qarshi qattiq so'zlar aytishga o'ylasa ham, achchig'ini qanday kishiga aytilishini o'ylab o'zini biroz yig'di. Taqsir. Amringizga qarshi tushadirgan joyim yo'q. Lekin shunisini bir oz o'ylamoq kerakki, yurt 70 kun qamal kechirdi. Onadan tug'ma azoblar, ochliklar o'tkardi va o'tkarmoqda. Menga qolsa bu kunlarda 32 tanga emas, 32 qora pul solish ham og'irdir. Yurt 5-10 kun orqa o'ngini olsin. So'ngra nima deysan? Hoji ishning bunchalik yomonga ketishini o'ylamagan edi. Shu daqiqada ishning oldi olinmasa, endi gap faqat Azizbekning jallod chaqirishiga kelib qoldi. Taqsir. Siz yig' derekansiz, ertaga emas. Bugundanoq yig'a boshlayman. Yurt qani bermasinchi. Faqat menga sizni buyrug'ingiz kifoyadir. Bu so'z Azizbekka sehr kabi ta'sir qildi. Dahlizda turg'uvchi yigit orqaliq jallod chaqirishga jo'plangan tili o'z zarariga harakatlandi. O'rdabegiga ayt. Hojiga bir kimxob to'n chiqarib kiydirsin.